Namangan viloyatida huquqni muhofaza qiluvchi organlarning hamkorlikda belgilagan chora tadbirlar rejasiga asosan viloyatning shahar va tumanlari, olis manzillari, umuman olganda hududlar kesimida izchil o'tkazib kelinayotgan ommaviy qabullar anchadan buyon to'planib qolgan masalalarga qonuniy yechim, to'g'ri tavsiya, murojaatchilarning huquqiy tushunchalarini mustahkamlashda o'ziga xos maktab vazifasini bajarayotgani aniq haqiqat. Ushbu lavhalarni Chortoq tumanida o'tkazilgan navbatdagi ommaviy qabul jarayonida tasvirga oldik. Shu o'rinda ta'kidlash joizki, bugunga qadar Namangan shahri, Namangan, Pop, Uchqo'rg'on, Uychi, Chust, Davlatobod, Yangi Namangan tumani, shuningdek, Kosonsoy tumanlarida o'tkazilgan qabullar davomida 1,5 ming nafardan ziyod fuqarolarning murojaatlari yaqindan tinglandi. Guvohi bo'layotganingizdek, Chortoq tumanida uyushtirilgan ommaviy qabul jarayonida ham fuqarolarning emin-erkin huquqni muhofaza qiluvchi organlar rahbarlariga murojaat qilishlari uchun barcha sharoitlar muhayyo etilgan. Ular tomonidan aytilayotgan muammo va masalalarni tegishliligi bo'yicha yo'naltirish diqqat markazda. Yana bir ahamiyatli jihat, bu yerga viloyatdagi mas'ul idoralar rahbarlarining ham jalb etishdan maqsad hamkorlikda fuqarolar murojaatlarini imkon qadar joyida hal etishdir. Tashkil etilgan sayr qabullarda ichki ishlar organlariga taalluqli 200 dan ortiq masalalar ko'rib chiqildi. Ko'rib chiqilgan masalalar yuzasidan 85% ijobiy hal qilindi. Tashkil etilgan sayyor qabullardan fuqarolarimiz hozirda mamnun, xursand. Biz ham fuqarolarimizni uzoq yaqin bo'lgandan, masalasi joyida hal bo'layotgandan mamnunmiz. Mana bugungi Chortoq tumanida o'tayotgan ommaviy qabulda ham 20 dan ortiq fuqarolarimizni murojaatlari qabul qilindi. Bildirilgan masalalarning aksariyati joyida hal etildi. Qolgan masalalar bo'yicha vaqt talab etilgani uchun ularga huquqiy tushunchalar berildi. Chortoq tumanining Nurafshon mahallasidagi ommaviy qabulda viloyat sudi raisi 13 nafar fuqaroning jinoyat, fuqarolik, iqtisodiy sudlar bilan bog'liq murojaatlarini ko'rib chiqdi. Viloyat ma'muriy sudi raisi esa 4 nafar fuqaroning ma'muriy sudlarga doir murojaatlarini joyida o'rgandi. Shu kungi qabulda sud huquq sohasiga doir 3 ta masala joyida yechim topdi. Qolganlarga huquqiy tushuntirish berildi. 1 yil oldin 168 modda bilan sudlangandim. Bunga binoan 2 yil ozodlikdan cheklash jazosi berilgan edi. Muddati 1 yilni o'tadim. Qilmishimdan afsusdaman. Jazo muddatimni muddatdan oldin tugatib berishini so'rab, viloyat sudining raisiga murojaat qildim. Shu yer o'zida sud majlisi o'tkazilib va ijobiy yakunlandi. Bundan keyin bu xatolar takrorlanmaydi. Namangan viloyatida may oyidan boshlab huquq muhofaza qiluvchi idora rahbarlari tomonidan tizimli sayyor qabullar o'tkazib kelinmoqda. Bugunga qadar 10 dan ortiq sayyor qabullar o'tkazildi. Mana shu o'tkazilgan ommaviy qabullar jarayonida birgina ma'mur sud tomonidan 50 nafardan ortiq fuqarolarning murojaatlari tinglanib, ularning 20% joyida ijobiy hal etildi. Qolgan murojaatlar yuzasidan esa huquqiy tushuntirishlar berildi. Chortoq tumanida o'tkazilayotgan ommaviy qabul boshlanganiga 1 soatcha vaqt bo'lgan bo'lsa, ma'mur sudga 5 nafar fuqaro murojaat qilib, 2 ta byudjet tashqari pensiya jamg'armasiga oid ishlar 2 tasi joyida hal qilindi. 3 ta murojaat yuzasidan esa huquqiy tushuntirishlar berildi. Ko'plab yechimni kutayotgan ijtimoiy masalalarga o'rinda yechim topilishi, 2-chi sektor rahbariga ayni yo'nalishda murojaat qilgan fuqarolarning uzog'ini yaqin qildi. Ortiqcha avaragarchiliklarni oldin oldi. Namangan viloyat prokurori bu yerga katta umid va ishonch bilan qonuniy manfaatlarini ta'minlanishini so'rab yaqindan murojaat qilgan yuridik va jismoniy shaxslarning 28 ta masaladagi murojaatini 6 tasini joyida hal etdi. 22 ta murojaat esa ish yurituviga qabul qilindi. Ayollar daftarda ro'yxat kelinganmi? Qo'limdan tikuvchilik keladi. O'zimni band qilish uchun zamonaviy tikuv mashinasiga ehtiyojim bor edi. Mana shu masalamni viloyat prokuroriga aytdi. Shu yer o'zida murojaatim hal bo'ldi. Namangan viloyatida barcha huquq muhofaza qiluvchi organlar rahbarlarining sayyor qabuli tizimli ravishda o'tkazib kelinmoqda. Sayyor qabulda kelib tushgan murojaatlarning aksariyati to'liq qanoatlantirilib, qolgani bo'yicha qo'shimcha ravishda o'rganish talab etilgani sababli o'rganib chiqilmoqda. Shuningdek, bugungi kunda Chortoq tumanida o'tkazilgan sayyor qabulda viloyat prokuroriga 76 nafar fuqarolar murojaat qildi. 56 ta murojaat joyida hal etilib, qanoatlantirildi. 15 ta murojaat yuzasidan esa to'g'ri yo'nalish va huquqiy tavsiya berildi. May oyining dastlabki kunlaridan boshlangan ommaviy qabullar davomida majburiy ijro byurosi faoliyatiga doir 67 ta murojaat yaqindan o'rganildi. 22 tasi yuzasidan huquqiy tushuntirish berildi. 21 tasi esa qanoatlantirildi. 15 tasi joyida yechim topdi. Izchil o'tkazilayotgan qabullar davomida viloyat adliya boshqarmasi, shuningdek soliq, iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti viloyat boshqarmalariga tegishli masalalarda savollariga javob, huquqiy maslahat so'rab kelgan murojaatchilar ham jarayonlardan mamnun.
Barcha huquqni muhofaza qiluvchi organlar rahbarlarining inson qadri uchun degan ezgu g'oya tamoyil asosida uyushtirilayotgan hamkorlikdagi ommaviy qabul jarayonlari davom etmoqda.